Eldor. Zarba 1-1. Va yaxshi, Ne'matov qutqarasan dedik, qutqardi. Shunday gapga kiradigan yigit. Fursat bor. Abdulloyev judayam ishonch bilan tepyapti, pastki burchakka yumalatib. Ana Ashurmatovning zarbasi kuchli tepdi. Beyranvand yetib bora olmadi bu to'pga. Aylanishi mumkin. Va aylandi. Aylandi. Qoyil rahmat, Abduvohid. Ey. Shaxsan beraman deyapti to'pni. Kim tepadi bizda oxirgi zarbani? Ana o'shanga beradi to'pni hozir Abduvohid. Ishonamiz. Zarba! Gol, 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 gol! Yana yutdik Eronni. Ketma-ket ikkinchi marta, ha, penaltilar seriyasida, lekin o'sha qizil bilan yanada bu g'alaba yoqimli bo'lyapti bizga. Zo'r tepdi. Akmal Mazgavoy chiroyli nuqta qo'yib berdi. Ha, bu o'rtoqlik turniri, lekin mayli, bu ham bir yutuq, bu ham bir.